بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبارك جمعة كنده برشلرمزنا الله بيت الله سر باسكن قدملرمز üçün حسناتلر يسن. Bandalik bilan bilib-bilmay qilib qo'ygan gunohlarimizni mag'firat etsin. Bugun Shavvol oyining 8-chi kunidir. Juma suhbatimizning mavzusi giyohvandlik ofat deb nomlangan. Bugungi kundagi jahondagi eng dolzarb masalalardan va muammolardan bo'lgan giyohvandlik masalasi. Butun insoniyatni fikrini o'ziga qaratgan, butun insoniyatning zehnini va aqlini o'ziga qaratgan giyohvandlik masalasi asr vabosi degan nomni oldi. Vabo degani bu ommaviy qirg'inga ishlatiladigan narsa. Vabo ommaviy qirg'inga sabab bo'ladigan illat hisoblanadi. Raqamlarga qaraydigan bo'lsak, har yili ana shu giyohvandlik moddasini iste'mol qilish orqasidan 200 ming odam hayotdan ko'z yumadi. 200 ming degani bu katta narsa. Har yili bo'lsa juda ko'payib ketadi. Asosan u hayotdan ana shu vabo orqali ko'z yumayotgan kimsalar 30 yoshgacha yoshlarni tashkil qiladi. Va dunyodagi jinoyatlarning 57% ham ana shuning orqasidan degan bugun raqamlar bor. Bu raqamlar har bir insonni o'yga solish kerak. Har bir insonni o'yga solish kerak. Ahvol shu. Demak, insoniyat bugun o'zini anglash kerak. Giyohvandlikka qarshi kurash kunlari e'lon qilindi. Ommani, butun insoniyatni nazarini jalb qilish uchun, bu masalaga qaratishlik uchun. Bu masalani bartaraf qilish uchun hamma birgalikda harakat qilish kerak. Ba'zi inson, ba'zi idora, ba'zi mutasaddilarning ishi emas bu. Har bir shu jamiyatning fuqarosini zimmasidagi majburiyat hisoblanadi. Bu illatga qarshi kurashish. Alloh taolo Qur'oni Karim oyati karimalarida va ta'awanu alal birri vattaqva va la ta'awanu alal ismi val udvan. Siz taqvo va yaxshi ishlarda bir-biringizga ko'mak bering. Tajovuz, adovat, gunoh ishlarda bir-biringizga yordam bermang dedi. Mana shu oyat kalimani dalolatini, ma'nosining dalolatini hammamiz qulog'imizga sirg'a qilib olishimiz kerak. Bir joyda yaxshi ishga targ'ib, dalolat bo'lib turgan bo'lsa, musulmon odam borib ko'magini beradi. Chunki u yaxshi ish. Ana shu yaxshi ishga nasibasini olib qolsin, yaxshi ishda. Bir joyda gunoh ishga targ'ib qilinayotgan, chaqirilayotgan bo'lsa, unga zinhor aralashmasin. Unga aralashmasin, balki uni bartaraf qilishlik uchun o'zining hissasini qo'shib, xizmat qilishib qo'yish kerak. Mana shu jamiyatning oldidagi zimmamizdagi mas'uliyat hisoblanadi. Jamiyatdagi fuqarolar, insonlar go'yoki dengizda ketayotgan bir kemadagi jamoatga o'xshaydi. Agar kemada bitta teshik paydo bo'lsa, ba'zi insonlar ana shu teshikni ko'rib, bilib turib, beparvolik qilsa, kema g'arq bo'ladi. Kema g'arq bo'ladi, jamiyat shu, jamiyat bir kema. Endi ko'rib turib, ana shu narsani aytmasdik, ana shu narsani oldini olmasdik, ana shu narsani bartaraf qilishlikka hissa qo'shmaslik bu xiyonat. Bu jamiyatga xiyonat hisoblanadi. Qarang, bu illat, bu vabo 30 yoshgacha bo'layotgan yoshlarni olib ketyapti. Bu millatning kelajagiga xiyonat. Millatning yoshlariga xiyonat. Uni indamaslik bu gunoh. Menga nima degan narsa bu illat. Musulmon odam menga nima u? Nima kerak bor menga? Degan illatdan yiroq bo'ladi. Qo'lidan ushlaydi.
qo'lidan kelganini qilsin. Vakolatimizda nasihat bordir. Hech bo'lmasa nasihat qilaylik. Qo'y bu ishingni. Xonavayron bo'lasan. Oilang ham xonavayron bo'ladi, o'zing ham tamom bo'lasan, bu dunyong ham oxirating ham. Hech bo'lmasa ana shunday nasihatga balkim yararmiz. Agar shuning o'zi bo'lsa ham katta foyda. Qo'lidan tuting, undan xabar olib turing. O'sha narsani qilmayaptimi? Uni do'stlari bo'lsa ularni qaytaring. Bu hammamizning vazifamiz. Hammaning vazifasi. Giyohvandlik moddalarini arab tilida muhaddirot deyiladi. Muhaddirot. Alohida so'z, alohida kalimalar bor. Muhaddirot bu kitoblarimizda keladi, harom qilingan ishlardan hisoblanadi. Payg'ambarlarni Alloh taolo Qur'oni Karimda qilgan vazifalarini bayon qilganda quyidagicha marhamat qilgan. Yas'alunaka madza uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat. Sendan so'raydilar ey Muhammad, ularga nima halol qilindi? Ayt, sizlarga pokiza narsalar halol qilindi. Alloh taolo insoniyatga iste'mol qilish uchun pokiza narsalarni halol qilgan. Halol qilgan narsalar hammasi pokiza. Yuhillu lahumut tayyibat va yuharrimu alayhimul khaba'is. Payg'ambarimizning sifatlarini A'rof surasida Alloh taolo shunday bayon qildi. Payg'ambar alayhissalom ularga pokiza narsalarni halol qiladi va nopok narsalarni harom qiladi dedi. Nopok narsalarni Alloh harom qilgan. Muhaddirot bu giyohvandlik moddalari aynan ana shu nopok narsalardan hisoblanadi. Nopok, iflos, yaramas narsalardan hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning davrlarida bu narsa yo'q edi. Bu narsa yo'q edi. Payg'ambarimiz alayhissalom mast qiladigan narsani xamr deb atadilar. Mast qiladigan narsa. Insonni aqlini xushini oladigan narsani xamr deb atadilar muborak so'zlarida. Bu ham ana shu mast qiladigan narsa sifatiga ega bo'lganligi uchun ulamolarimiz ana shu xamrni qatoriga qo'shib qo'yishgan. Hijratning 10-chi asrlarida dunyoda paydo bo'lgan narsa, undan oldin bo'lmagan. Ana shu paydo bo'lgandan keyin ulamolar, fuqaholar boshqa dalillardan hujjat izlab, ana shu dalillar asosida bu giyohvandlik moddalarini hammasini haromga chiqarganlar. Harom deb hukm qilganlar. Musulmon odam uni qo'liga ham ushlamaydi. Uni hamma ko'rinishi suyuqlik sifatida bo'ladimi, quyuq bo'ladimi, burnidan oladimi, tomiridan ukol qilib oladimi, farqi yo'q, hammasi barobar. Yana u narsani rivojlantirgan, u narsani sotgan, olib kelgan, rivojiga hissa qo'shgan, ekkan, o'stirgan odamlar hammasi gunohsiz, gunohda sherik. U ishlarni hammasi harom. Uning orqasidan qilingan xayr va sadaqa qabul qilinmaydi. Chunki haromdan topilgan xayr va sadaqa qabul qilinmaydi. U shunaqa narsa. Uning zararini bugungi kunda ulamolar, mutafakkirlar, boshqalar, ulug'lar zararini sanab oxiriga yeta olmayaptilar. Bitta sihhiy salomatlikka yetayotgan zarari shuning orqasidan 100 dan ortiq bugun kasallik bor. Giyohvandlik moddalarini iste'mol qilishda 100 dan ortiq kasallik bor. Bugun aniqlangan. Bu aniqlangani bu. U narsaga mubtalo bo'lgan odamni oxiri o'lim bilan tugashi aniq bo'lib qolgan. Shuning uchun vabo deyilyapti. Ijtimoiy hayotdagi uning zarari bu narsani iste'mol qilgan odamni odamgarchiligi yo'qoladi. U jamiyatga eng xavotirli odamga aylanadi. Chunki o'sha maqsadiga erishishlik uchun hamma qabohatni qiladi. Birovga zulm beradigan bo'lsa zulm beradi, uradigan bo'lsa uradi. Joniga tajovuz qilib, pulini oladigan bo'lsa tajovuz qiladi.
Hatto oilasida ham o'sha ishlarni qiladi. Giyohvandlik moddasini iste'mol qilishlikni istagan, o'shanga xuruj berilgan odam otasini urib bo'lsa ham pulni oladi. Unda voqealarni ko'rdik. Unda voqealarni ko'rdik. Ayolini urib bo'lsa ham, ayolini tilla taqinchoqlarini o'g'irlab bo'lsa ham narsasini olib sotib o'sha narsasining maqsadiga erishadi. U insonda bir insoniylik fazilat degan narsa qolmaydi. Oru nomus, uyat, hayo, sharm unda bo'lmaydi. Butun fazilat insoniy fazilatlarni unutadi. Surat odam, lekin odamning terisiga ichiga kirib olgan ur vahshiga aylanadi. Surat odamga o'xshaydi xolos. Ichida, qalbida vahshiyning hamma sifatlari mujassam bo'ladi. Hech narsadan tap tortmaydi. Axir oqibat shu. Bunday narsaga, bunday odatga qarshi kurashmaslik, unga beparvo bo'lishlik bu musibat. Bu musibat. Shuning uchun bu masalada hamma butun jamoatchilik hushyor turish kerak. ولا تقتلوا انفسكم ان الله كان بكم رحيما الله تعالى قران كريم ده o'zlaringizni o'zlaringiz o'ldirmang Alloh taolo sizlarga mehribon zotdir rahimli zotdir dedi o'zlaringizni o'ldirmang Alloh sizga mehribon zotdir dedi Alloh taolo bandalarini yaratdi dunyoda aziz mukarram qildi barcha narsani inson uchun berdi insonning manfaati uchun yaratdi. Qancha-qancha halol pokiza narsalarni unga rizq qilib berdi. Farishtalarni unga sajda qildirdi. Agar inson iymon bilan dunyodan ketsa, oxiratda abadiy ne'matni va'da qildi. Shuncha narsa. Ana shuncha narsaga noshukurchilik qilib, o'zining joniga qasd qildi. Mana bu og'ir gunoh. Kim o'zining joniga qasd qilsa, o'lim bilan tugashini giyohvandlik moddasi iste'mol qilishini o'lim bilan tugashini biladi. Demak, bu joniga qasd qilish bo'ladi. Kim joniga qasd qilsa, oxiratda do'zaxda abadul abad ana shu narsani iste'mol qilish bilan azoblanib yotadi. O'ziga xanjar sanchib o'ldirsa, abadul abad do'zaxda ana shunday bo'ladi. O'zini osib o'ldirsa, abadul abad do'zaxda ana shunday bo'ladi. Va boshqa holat. Bu kimga kerak? Al-insan bunyanullohi mal'unun man hadama bunyanahu. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Inson Allohning qurgan binosidir. Allohning qurgan binosidir. Kim u binoni buzsa, Allohning la'natiga duchordir dedilar. Insonni Alloh ana shunday qilgan. Alloh tuzgan bino, uni buzgan odam Allohning la'natiga uchraydi. O'zini o'zi joniga tajovuz qilsa, Allohning la'natiga uchraydi. Birovning joniga tajovuz qilsa ham shu. Uning zararlarini ulamolarimiz bir qancha zararlarni sanab o'tganlar. Yoshlar bu qabih ishga ruju qo'yishligini sababi nima? Ulamolar uning sababini o'rgandilar. Asosiy sabablarini bayon qildilar. Birinchisi su'ut tarbiya. Tarbiyaning noto'g'riligi. Oilada tarbiyaga e'tiborsizlik. Oilada tarbiyaga e'tiborsizlik. Oilada ota-ona tarbiyada eng muhim
rol tutadigan insonlar. Farzand ota-onaga taqlid qiladi. Ota-ona ana shu holatni hech qachon esdan chiqarmasin. Olmaning tagiga olma to'kiladi. Boshqasining tagiga ancha boshqalasi. Arpa eksak arpa o'ramiz. Bug'doy eksak bug'doy. O'rniga boshqa narsa chiqib qolmaydi. Shuning uchun birinchi tarbiya ota-onadan boshlanadi. Ota-ona eng katta tarbiyachi. Farzand ularga taqlid qiladi. Otasida ko'rganini qilishni xohlaydi yoki onasida ko'rganini qilish xohlaydi. Mana shu narsani unutmasinlar. Agar tarbiyaga bugun e'tibor bersak oilada, unday ishga bizning farzandlarimiz bormaydi. Uning haromligini ularning yoshligidan tushuntirishimiz kerak. Qo'lingga mushlama buni bolam. Oxiri voy. Ikkinchisi al-farog. Bo'shliq. Farzandlarimizni vaqtlarini bo'sh qolish. O'chirib qo'ying telefoningizni. Farzandlarimizni vaqtlarini bo'sh qolish. Musulmon odamni bu hayotda, dunyoda bo'sh vaqti bo'lmaydi. U doim bir narsa bilan mashg'ul bo'ladi. Bo'sh qoldimi, ana shu narsa chiqadi. O'ziga o'xshagan bo'shlarni topib oladi, ularning orqasidan ketadi. Bo'sh yotgandan keyin xayoliga har xil xayollar keladi. Nima qilsam ekan deydi. Mana uni bir chakib ko'r. Keyin bilasan deydi. Bo'ldi, boshlanadi shu bilan. Bir narsa bilan band bo'lsin bolalar. Kasb, hunar, mehnat, ilm o'rganish, kitob o'qish bu narsa bilan mashg'ul bo'lsin. O'sha fisqi fasodga vaqt qolmaydi. Uchinchi sabab qurona ussu. Yomon jo'ralar, yomon do'stlar. Ota-ona farzandini, o'g'lini, qizini qani kim bilan bu do'st, kim bilan bu dugona? Ularning yurishi, turishi, ularning xulq-atvori qanday? Deb ota-ona uning tashvishiga tushmasa bo'lmaydi. Uning g'amini yemasligi mumkin emas. Qozonga yaqin yursang qorasi yuqadi. Bu ming yillar oldin aytilgan maqol. Albatta yuqadi. Qancha ehtiyot qilmay baribir bir kun yuqib qolishi mumkin. Shuning uchun unaqa holatdan uzilish kerak. Yomon do'stlar dunyoga ham zarar, oxiratga ham zarar. Ikki dunyomizga zarar. To'rtinchisi as-sukut ala tarviji hadhihi sumum. Bu zaharli moddani rivojiga sukut qilish. Rivojlanishiga sukut qilishlik bu to'rtinchi sabab. Mahallada ana shu narsani sotadiganlar bo'lsa, menga nima? Dedimi, eng katta sabab shu. Yo, u odamni mahallaga chaqiring. Ko'ring, kim u, basharasini ko'ring. Kim o'zi u odam? U odam o'zini bolalariga sotmaydi. O'zini o'g'il-qizlarga sotmaydi. Chunki uning yomonligini biladi, o'ziga ravo ko'rmaydi. O'ziga ravo ko'rmaganni boshqaga ham ravo ko'rmagan odam musulmon bo'ladi. Ko'rdingizmi qanday zararli odam? Bugungi kunda o'sha biz bilgan tomirdan ukol qiladigan yoki og'zi bilan iste'mol qiladigan yoki burniga tiqib kayf qiladigan giyohvandlik moddalarining o'rniga yana tabletkalar chiqib ketibdi. Mana bu yana juda dahshatli bir holat. Madaniy holati bu. Bu chiroyli holati va ko'pchilik e'tibor bermaydigan holat. Bittasini otini lirika der ekan, bittasini yana esidan chiqarib qo'ydim bu narsa der ekan. Oddiy tabletkaga o'xshagan narsa, u tabletka o'zi ruhiy kasallik bilan kasallangan kasallarga beriladi. Ozgina o'sha xayolini bir jalb qilish uchun, boshqa qilish uchun yoki fikrini bunday chalg'itish uchun beriladigan narsa. Sog' odam ruhiy kasallik o'sha tabletka bilan agar yarim kun ta'sirlanib yursa, sog' odam o'sha bilan 3 kun ta'sirlanib yuradi. Sog' odamga uni boyagi me'yori ko'plik qiladi.
O'sha narsani bemalol qaysi yo'llar bilan topib, aptekadanmi, yashirin yo'llar bilanmi topib iste'mol qilayotganlar bor ekan. Bu dahshat. Bu dahshat bu. Demak, tinch, osoyishta yaxshi yashayotgan oilalar ham endi bugun o'sha narsaga e'tibor berish kerak. Chiqib qolmasin, Alloh asrasin. Unga bir o'rgangandan keyin ketdi. Qarang, qanday yo'llar bilan kirib kelyapti. Demak, biz bugun oilalarimizda tushuntirish ishlarini ko'proq qilishimiz kerak. Bugungi suhbatimizga bir ilova bor. U ham bo'lsa, ko'pchiligimizning xabarimiz bor. So'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqda tarqalgan zikr da'vosi ila raqsga tushayotganlar video tasviri keng tarqaldi. Bu kabi hatto harakatlar ila Alloh taoloni zikr qilish shariatimiz ko'rsatmasiga ko'ra joiz emasdir. Ba'zilarimiz ko'rgandirmiz, ba'zilarimiz ko'rmagandirmiz. Internet tarmog'ida tarqalgan narsa. Ha, bir 50-60 ta odam bir xonadonda izdihom bo'lgan, yig'in bo'lgan, ana shu joyga yig'ilib olishib, bular jahri jamoat tarzida zikrga tushgan. Jahri deganimiz dovushin chiqarib, baqir chaqir qilib. Toshkentda bo'lgan narsa. U zikrni uyushtirganlarni qayerlardan topib kelgan? Chetelda emas, o'zimizdan lekin. Ba'zilarning boshida katta-katta sallalari ham bor. O'shani o'zimizga ham olib kelib ko'rsatishdi, telefonlarda mana buni ko'ring, mana nima deysiz. Bu masalani bugun yoritib berish masalasi. Bugungi kundagi shuncha qo'lga kiritilayotgan Allohning marhamati bo'layotgan va ba'zi insonlar sabab bo'lib turgan ne'matlarga noshukurchilik desak, to'g'ri baho bergan bo'lamiz. Bugungi kundagi biz erishayotgan narsani noshukurchiligi desak to'g'ri bo'ladi. Bugungi kundagi shuncha islohot, shuncha erishilayotgan narsa xohlagan ishingni qilaver degan ishora emas. Shuni yaxshi bilib qo'yishimiz kerak. Hamma xohlagan ishini qilaversin degan narsa emas bu. Shukrona u bilan bo'lmaydi. Shukrona ne'matni qadrlash bilan bo'ladi. Bugun ne'matni qadrlash kerak. Shuncha kengchilik. Qani uni qadriga yetish? Endi u tasvirdagi bo'lgan holat juda sharmandagarchilik. Hech qanday shariatga to'g'ri kelmaydi. Tasavvuf, tariqat degan narsalar bu ulug' narsa. Bu tasavvuf, tariqat degan narsalar aynan shar'iy narsa. Faqat uni tushunish kerak. Uni tushunish uchun shariatni bilish kerak. Shariatni bilmagan odam tariqatni tushunmaydi. Avval shariatga qadam bosiladi. Shariatni ahkomlarini o'rganiladi. Keyin u tariqatni tushunadi. Bu insonlarchi, bu insonlar shariatni o'rganmasdan tariqatga kiryapmiz deydi. Eng katta xatolar shu yerda. Tariqatni nimaligini ular bilmadi. Shariat nima? Shariat namozni o'rgatadi. Zakotni o'rgatadi. Ro'zani o'rgatadi. Uni ahkomlarini o'rgatadi. Bu ahkomlarni farz bo'lgan ibodatlarni ahkomlarini bilmagan odam qanday tariqatga kirishi mumkin? Masalan, birgina tahoratda tahoratni farzi bor, sunnati bor, mustahab bor. Ana shu ahkomlarni bilmagan odam qanday tahoratni ahkomlarini bilmagan odam tariqatni tushunishi mumkin? Ikki og'iz shu xususda to'xtalib o'tsak, qisqacha qilib. Fiqh ulamolarimiz aytadilar, ikkiga bo'linadi. Fiqh degan nima degan? Fiqh degani shariat ilmi degan. Shariat ilmi. Faqih degani shariat ilmini anglagan odam. Ikkiga bo'linadi. Biri zohiriy, biri botiniy. Zohiriy degani ko'rinib turgan ilm, botiniy degani ichki ilm degan. Masalan, tahorat misolida ko'radigan bo'lsak, zohirda tahoratda qo'l yuvamiz, yuzni yuvamiz,
boshga mas tortamiz, oyoqni yuvamiz va hokazo. Bu zohiriy fiqh. Botiniy fiqh nimadan iborat? Bir zot tahorat qilayotgan paytlarida yuzlari sarg'ayib ketdi qo'rquvdan. Ko'rinib turibdi. So'radilar, nima uchun tahorat qilayotganingizda rangingiz o'zgarib ketdi, sarg'ayib qo'rquvdan desalar, men hozir tahorat qilib kimning huzurida ibodatda turaman? Shuni o'ylanib qo'rqib ketdim dedilar. Mana bu botiniy fiqh. Endi tahoratda qo'lini, yuzini yuvishni bilmagan odam boyagini bilishi mumkinmi? Bilolmaydi. Bu tasavvuf o'zi qayerdan? Tasavvuf bu aynan shariatdan o'zi. Sahobalardan to'rt jahoriyor, Abdulloh ibn Umar, Abdulloh ibn Amr, Abdulloh ibn Abbos, Abu Zar al-G'ifori, Abu Darda radhiyallohu anhum, bular ana shu tasavvufni hayotga tatbiq qilgan sahobalar. Ulardan keyin tabi'iylar, Sa'id ibn al-Musayyib, Hasan al-Basri va boshqalar. Ulardan keyin tabi'a tabi'iylar, Ibrohim bin Adham, Fudayl bin Iyoz va boshqalar. Ana shu insonlar orqali tasavvuf yetib keldi. Tasavvuf qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, ruhiy tarbiya va nafsni jilovlash ilmi. Ruhiy tarbiya va nafsni jilovlash ilmi. Bu o'zi yaxshi narsa. Ruhiy tarbiyasiz inson tarbiya topmaydi. Unga muhtoj ruhini tarbiya qilish kerak. Va nafsni poklash, nafsni jilovlash bu shariatimizning buyrug'i bu. Inson nafsining quli bo'lmasin, nafsini jilovlasin, nafsini ehtiyot qilsin. Ana shu tasavvuf ilmi shu. Bu ilmlardan xabardor bo'lmagan odam qanday tariqatga kirishi mumkin? Hozirgi paytda nafaqat bizning diyorda, balki butun dunyoda eng ko'p tarqagan tasavvuf ta'limoti bu Naqshbandiya ta'limoti hisoblanadi. Naqshbandiya ta'limoti eng o'sha ilmga, shariatning ahkomlariga mos keladigan tariqat. Shuning uchun ayniqsa ulamolarning o'rtasida katta hurmatga sazovor tariqat. Ulamolar tan bergan, e'tirof qilgan, tan olgan tariqat hisoblanadi. Naqshbandiya ta'limotida zikr bunaqa haligi odamlar qilgandaqa to'polon raqsga tushgan holatda qilinmaydi. Zikrni dilda qilinadi. Qilgan zikringizni birov ko'rmaydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda ud'u robbakum tadarruan va xufya. Robbingizga tazarru qilib, xushu bilan va maxfiy duo qiling dedi. Qur'oni Karimning ta'limoti bu. Maxfiy qilingan zikrda, maxfiy qilingan amallarda nima bo'lmaydi? Riyo bo'lmaydi. Riyo bo'lmaydi. Boshqa jahliy qilingan amallar hammasi riyo. Ularning qilgan ishlari riyokorlik. Bir 20 tasi halqa qilib o'tirib, hayahu deb o'tiribdi atrofdagilar. Ularni tomosha qilyapti. Endi boshqa uni atrofdagi ko'rayotganlar hamma hayron, din shumi? Qarang, bugun dinimizga qanday zarar yetkazyapti ular? Din shumi? Din bu emas. Din bu emas, din hayot bu. Hayot bunaqa bo'lmaydi. Payg'ambarimiz alayhissalom 7 kishini Alloh taolo qiyomatda arshining soyasiga oladi dedilar. Ana shundan bittasi rajulun tasaddaqa fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Bir odam nafaqa qildi, sadaqa qildi. O'ng qo'li berganini chap qo'li bilmadi dedilar. Nafl ibodatlarga payg'ambarimiz ana shu qoidani kiritdilar. O'ng qo'ling berganini chap qo'ling bilmas. Bularni kim bildi? Bularni hamma bildi. Qani endi o'z zikrdan foyda? Qani zikrdan foyda? Ana shu 7 ta arshning soyasiga dohil bo'ladigan toifalardan biri rajulun zakarallohu xoliyan fa fadat aynahu. Bir kishi xoli yolg'iz
Alloh taoloni Robbisini zikr qildi, ko'zlaridan yosh oqdi. Uni zikrini birov ko'rgani ham yo'q, eshitgani ham yo'q. Uni ko'zidan oqqan yoshni ham birov ko'rgani yo'q. Ana shu odamni Alloh arshining soyasiga olib keldi. Bularni-chi? Bularning ahvoli-chi? Shuning uchun bunday kelayotgan xabarlarda juda mo'min musulmonlar ehtiyot bo'lishi kerak. Orqasini ergashib ketavermaydi. Darrov ahli ilmdan so'rang. O'zingiz bilmasangiz mana shu nima ahvol? Bu qanaqa narsa bu? Deb so'rab qo'yishimiz kerak. Demak, bu kabi xabarlarda bugungi kunda juda ehtiyotkorlik va ogohlik mo'min musulmonlardan talab qilinadi. Yuqorida aytgan gapimizga ozgina sharh beradigan bo'lsak, bu kelayotgan ne'matlarga shukrona, ne'matlarni qadriga yetish, ne'matlarni g'animat bilish istagan narsasini qilishlik bilan emas. Istagan narsasini. Yosh bolalarni masjidga kelishi yaxshi, mayli. Lekin yoshiga bir qarang. O'sha shu masjidga kirib chiqish odoblariga rioya qila oladimi yo'q? Sal eshushi kirgan, o'zini eplab olgan, boshqalarning bunday hurmatini biladigan bo'lsa mayli. Kecha yaqinda bittasi ko'tarib kelgan bolasi. O'zi ham namoz o'qiyotgan yo'q. Ko'tarib kelgan. Bu bola bog'chasi emas masjid. Masjid sajdagoh, ibodat qilinadigan joy. Bittasi keldi, joy namozini bulg'ab qo'ydi. Joy namozini bulg'ab qo'ysa otasi bolani ko'tarib ketaveradi, men tozalab berayin demaydi. Qani musulmonchilik? O'sha joyda bir odam namoz o'qisa, namozi namoz emas. Uning namoziga zomin bo'ldi. U boyagi bola men ishga chiqaman deb ayta olmaydigan bolada. Najosat tekkan joy namozini poklashning yo'li gilam bo'lsa, bir kecha kunduz ariqqa oqizib qo'yiladi. Qani biz qanday qilib ariqqa oqizamiz? Oqayotgan ariq qani? Bu gilamni ko'tarib kim olib boradi ariqqa? Shu gilam olib tashlanguncha shu joyda namoz o'qilgan namoz namoz emas. Uning namoziga qiyomatda qanday javob beramiz? Bu degani bilganing qilaver, bog'chadan ham olib kelaver degani emas. Buni to'g'ri tushunish kerak. Soqolni qo'yib olgan bu yoqda tursi. U futbolchimi, boshqami, tushunib bo'lmaydi. Kim o'zi u? Soqolni sunnat deb qo'yiladi. U sunnatning me'yori bor. To'g'ri, internetda soqolni qirib tashlash harom bo'ladi degan gaplar ham chiqdi. Chiqaveradi internetda. Uni o'zining vaqt soati bor. Uni o'zining me'yori bor. Uni o'zining yarashiqligi bor. Musulmon odamni bunday ko'rganda odamlar nafratlanmasin, unga havas qilsin. Ko'rinishi bilan, yurishi bilan, turishi bilan, kiygan kiyimi bilan. O'sha kiyimi to'g'ri keladimi urf-odatga? Shariatga to'g'ri keladimi? Shortida namozga keladilar. Uyat. Boshqa kiyimi yo'qmi-kim bechora? O'qisa bo'ladi u kiyim bilan, agar uzun kiyimi bo'lmasa. Masala shu yerda. O'qishga ruxsat, uzun kiyimi bo'lmasa. Shunaqa odam bormi hozir? Xudu zinatakum inda kulli masjid. Alloh taolo har masjidga borganingizda, har namozga borganingizda zinatlaning dedi. Bu Qur'onning ma'nosi zinatlaning dedi. Shu zinatmi? Mundoq gaplashganimizda avratim yopiq deb qo'yadi. Avratim yopiq deydi. Kalta makka kiyib olgan, sajdaga egilganda orqasi ochilib ketyapti. Namozi fost. Shumi? O'sha berilgan erkinliklarni, berilgan islohotlarni bilganingcha qilaver deganim shu. Demak, bugungi kunda ozgina hushyor, ozgina ogoh. O'zimizni o'zimiz oyog'imizga bolta urmaylik. O'tgan hayotdan saboq olaylik. Saboq oling. Bolta urmang oyog'ingizga. O'zingizni o'zingiz yo'lingizni to'sib qo'ymang. Shukrona bilan yashang. Shukr, o'zingga shukr.
shuncha bo'layapti. Haligi boyagi kelib hayahu deb zikr qilganlarning ahvoli shu shukronami shu? Nimaga to'g'ri keladi? Mutlaqo g'ayri shar'iy ish, shariatga xilof ish. Endi ichida yoshlari mayli, yoshi katta odamlar ham o'sha narsaga aralashib boshqosh bo'lib turibdi, juda katta uyat. Katta uyat. Hammasi borib ilmsizlikka taqaladi. O'zing ilming yo'qmi? So'ra. Fas'alu ahla zikr in kuntum la ta'lamun. Agar bilmasangiz, ahli zikrdan, ahli ilmdan so'rang dedi. So'rang. So'rash ayb emas. Bilmasdan so'ramaslik ayb. Biz so'rashga uyalamiz. O'zi asli so'ramaslik uyat bu. Hamma ishimiz teskari. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله پروردگار برچلرمزی بلگنلرمزگی اشتگنلرمزگی عمل قرب اکی دنیانی بختیگی سعادتیگی مشرف ایلگن یرتگی دائم تیشلیگ امانلی بیر بیمارلرمزگی شفای کامر بیر حاجتمندلنی حاجتلنی روا ایلی باشلرگی مشکلات شکنلنی مشکلاتلنی کشایش ایلی فرزند طلب لرگه صالح صالح فرزند لردن بیر صل الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا